Res, res. Bir, ikki, uch, res, res. Hamma amal sizniki, hamma amal sizniki, hamma xorlik bizniki. Xon saroylar sizniki, poxsa uylar bizniki, tekis yo'llar sizniki, yama yo'llar bizniki. Pulli maktab sizniki, xarob maktab bizniki. Yaxshi bog'cha sizniki, abgor bog'cha bizniki. To'y qilasiz jar solib, to'y qilamiz qarz olib, korzinkalar sizniki. Chayqov bozor bizniki. Dam olasiz notelda, biz ishlaymiz chet elda. Shovvoz soylar sizniki, qish azobi bizniki. Asfalt yo'llar sizniki, balchiq yo'llar bizniki. Yasholmaysiz amalsiz, yasholmayman, yasholmayman qalamsiz. Itingiz suyak g'ajir, bizni ichaklar achir. Chet elga tashiysiz siz, chet eldan tashiymiz biz. Sizda hamma imtiyoz, bizlarga bir voq piyoz. Qish ham, siz ham Rolton yeb turing. Siz ham Rolton yeb turing, qishloqlarga kelib turing. Konstitutsiya sizniki, ketgan pullar bizniki. Konstitutsiya sizniki, ketgan pullar bizniki. Migrant sadosi birinchi bizda, keyin boshqalarda. Xo'p, yana bitta joningizdan bo'lsin, bir jub bo'lsin, ha. Aytadi-yu, jub bo'lsin deydi-ku, jub bo'lsin, jub bo'lsin, jub bo'lsin. Jub bo'lsa bo'lsin, gap bo'lishi mumkin emas. Jub qilib yuboramiz. Qani, voy, voy, shuncha narsa tashlab olibman men shu kundan jag'iga. She'r izlab topolmayapman, ey, qoyilmisiz? Xabaringlar bor, 4-aprel Xalqaro kalamushlar kuni. Xalqaro kalamushlar kuni bilan respublikamizning barcha sohalaridagi javlon urib xalqimizni byudjetni pulini talab yotgan jamiki kalamushlarga bag'ishlangan shig'iriq. Hurmatli kalamushlar, zodi zurriyotlaring bilan tezroq iloyim qirilib ketinglar. Kechib olganman, ro'zani kunda ko'rmaysizmi endi? Nafsi uchun ko'ngli bushlar, o'zlaricha bo'lar hushlar, ta'sir qilmas margi mushlar, kalamushlar. Nafsi uchun ko'ngil xushlar, o'zlaricha ko'ngli bo'shlar, ta'sir qilmas margi mushlar, kalamushlar. Sochlarini taramushlar, tovoqniyam yalamushlar, budjetniyam talamushlar, kalamushlar. Bas kelmaydi biror banda, bo'lib ketgan quda anda, qorin qo'ygan misli panda, kalamushlar. Ish qiladi doim zimda.